Maslow degan odam eshitgansizlar, hierarchy of needs degan 5ta odamni degan motivatsiyasi bo'ladi. Ya'ni motivatsiya qiladigan 5ta omili bor degan. Birinchisi degan fiziologik, odamlar ovqat yeyish kerak, misol uchun sog'ligiga qarash kerak, o'sha birinchi o'rinda turadi degan. Motivatsiya qiladigan narsa shu. Unga erishgandan keyin degan xavfsizlikni xohlaydi degan. Ya'ni spokoyniy joy bo'lsin, xavfsiz bo'lsin. Keyingisi degan u narsaga erishgandagi 3-chi darajasi ijtimoiy degan. Odamlar bilan bo'ladigan aloqasi, ijtimoiy ya'ni jamiyatda yurish xohlaydi, jamiyatda o'zini o'rniga ega bo'lish xohlaydi degan. Keyin undan unga erishgandan keyin keyingi etapi degan hurmat sazovoriga ega bo'lish xohlaydi. Ya'ni inson o'zining reputatsiyasiga ega bo'lish xohlaydi. Unga erishgandan keyin endi inson degan o'zini halidagi hali o'zini qobiliyatlarini, jamiyatda o'zini maqsadlarini ko'rsatib, jamiyatda tanilish xohlaydi degan. Ya'ni ustun bo'lish xohlaydi degan. Ya'ni bu 5ta bosqichdan iborat deb u ham o'zini teoriyasini aytgan. Yana bir odam aytganki, harakat ortidan aniq mukofot bo'lishi kerak degan. Ya'ni biror bir ish qilsam, ortidan nima bo'ladi degan narsaga odam bilsa, javobi bo'lsa, o'shanda harakat qiladi degan. Demak, mukofot ma'muncha olaman degan narsani bilsa, o'shanda harakatga keladi. Yana bitta motivatsiyani teoriyasi aytganki, maqsad degan motivatsiyani yaratadi degan. Biror bir inson nimagadir erishmoqchi bo'lsa, harakatga keltiradigan narsa uni oldiga qo'ygan maqsadlari degan. Agar maqsadi bo'lsa, o'sha narsaga harakat qilib, intiladi, o'sha narsaga erishishga harakat qiladi degan. Ya'ni motivatsiya bu oldinga qo'yilgan maqsadlarga bog'liq degan.